Demek DTM 2020 6. mavzu algebraik ifodalar 41. misolini tahlili boshlandi. 41. misol. X ilzosda x tashqaridagi x ni ichkariga olib kirguncha kvadrati bo'lib kiradi ichkariga va ilzosda x ning umumiy kubi bo'ladi. Shuning uchun ilzosda x ning umumiy kubi minus 27 ni ham 3 ning kubi deb yozib ketaman. Maxrajdagi x ni ilzosda x ning kvadrati yozib ketaman, minus 9 ni esa 3 ning kvadrati yozib ketaman. Plus 3 ilzosda x taqsim ilzosda x plus 3. Buni endi soddalashtiramiz. Ilzosda x minus 3 formulaga qo'ysak, birinchi suratdagisini a kub minus b kubga. Ilzosda x ning kvadrati plus 3 ko'paytirilgan ilzosda x plus 3 ning kvadrati. Mahraj ilzosda x minus 3 ilzosda x plus 3 plus 3 ilzosda x taqsim ilzosda x plus 3 teng. Ilzosda x minus 3 lar qisqarsa mahraj ilzosda x plus 3 bo'ladi da x plus 3 ilzosda x plus 9 plus 3 ilzosda x taqsim ilzosda x plus 3. Ya'ni makhraj ilzosda x plus 3 bo'lsa, surat x plus 6 ilzosda x plus 9 bo'ladi. Ya'ni suratdagi ifoda makhrajdagi ifodaning kvadrati. Ilzosda x plus 3 ning kvadrati xuddi suratdagi x kvadrati. X plus 6 ilzosda x plus 9 bo'ladi. Qisqarib ketsa, ilzosda x plus 3 bo'lar ekan. Birinchi ishdan chiqqan javob. Ikkinchi ish deymiz. Ikkinchi ish makhrajdagi 6 taqsim 3 minus ilzosda x minus 1 ga demak makhraj berib ishlaymiz. Bunga ham 3 minus ilzosda x dan bersak surat 6 minus 3 plus ilzosda x bo'ladi. Makhraj 3 minus ilzosda x bo'ladi. Va misolning javobi 3 plus ilzosda x suratda 3 minus ilzosda x makhrajda qoladi. Uchinchi ish esa ularni bo'lamiz. Birinchi ishdan chiqqan javobni ya'ni ilzosda x plus 3 ni bo'lamiz. 3 plus ilzosda x taqsim 3 minus ilzosda x ga. Ilzosda x plus 3 ni yozib ko'paytirib qilib teskarisiga yozamiz. 3 minus ilzosda x suratga 3 plus ilzosda x makhrajga bo'ladi va bular qisqaradi. 3 minus ilzosda x bo'ldi 3-chi ishdan. Lekin 4-chi ishida ya'ni mana davomida minus 3 ham bor. 3 minus ilzosda x dan 3 ni ayirsak minus ilzosda x qoladi. Ya'ni minus ilzosda x o'rniga 15 ni qo'ysak, minus ilzosda 15 degan javob B javobda bor ekan. Keyingisiga o'tamiz. 42-chi misolda A ning o'rniga 125, B ning o'rniga 0 turgani uchun ham buni soddalashtirmasdan turib B ning o'rniga berilgan qiymatni qo'yib yuborsak bo'ladi, osonroq bo'ladi. Ya'ni tasavvur qilamiz, A dan necha ildiz chiqishdan qat'i nazar B ning o'rniga 0 qo'ydik. Buni ham B ning o'rniga 0 qo'ydik. Demak, ana shu joylari 0 ga aylanib ketadi va uni yozmasa ham bo'ladi. Misol endi shunaqa bo'ladi. Suratda 2A ning -1 taqsim 6-chi darajasi makhrajda -2 6-chi ilzosda A minus 4 taqsim kubinchi ilzosda a. Ikkilar qisqarib ketadi va minus ishora qoladi. A ning 1 taqsim 6-chi degani 1 taqsim 6-chi ilzosda a bo'ladi suratni o'zida. Lekin makhrajda yana bitta 6-chi ilzosda a bo'lsa, minus 4 taqsim kubinchi ilzosda a teng minusdan 1 taqsim 6-chi ilzosda a ning kvadrati bo'ladi va u qisqarib ketgandan keyin oddiy kubinchi ilzosda a qoladi. Minus 4 taqsim kubinchi ilzosda a. Ikkalasi birgalikda minus 5 taqsim kubinchi ilzosda a bo'ladi va minus 5 taqsim kubinchi ilzosda a ni o'rniga 125 ni qo'ysak 125 dan yana 5 chiqadi. Ya'ni buni javobi esa minus 1 ga teng bo'lar ekan. 43-chi misolga qaraymiz. A minus 3 dan minus 1 gacha bo'lgan son ekan. Masalan, minus 2 ni o'rniga qo'yib modul ishorasini aniqlashimiz uchun yetarli bu. Ya'ni minus 2 ni qo'ysak, birinchi modul 1 minus a kvadrat, ya'ni bu 1 minus minus 2 ning kvadrati 4 bo'ladi va 1 dan 4 tayirganda ishora manfiyligi bilinadi. Ya'ni modulni ichkaridagisini almashtirib qo'yishimiz kerak. Ya'ni 1 minus a kvadrat emas, a kvadrat minus 1 qilib.
İkincisini ham xuddi shunaqa og'zaki qo'yib ko'ramiz, faqat musbat son chiqadi. Uchinchisi ham demak manfiy son chiqar ekan minus 2 ni qo'yganda. Demak, birinchisi bilan uchinchisini almashtiramiz, ikkinchisini tegmaymiz. Birinchisi a kvadrat minus 1 modulda taqsim 1 plus a ni ham a plus 1 deb yozib qo'yish mumkin. Plus 2 ikkinchisini o'zgartirmaymiz, 9 minus a kvadrat taqsim a minus 3, uchinchisini ham o'zgartiramiz ekan. Demak 25 minus a kvadrat taqsim a plus 5 yoki 5 plus a farqi yo'q uni. Buni yani suratdagi har bitta ifodani moduli o'zi tushib qoladi. Ya'ni musbat sonligini ta'minladik suratdagi 3 ta modulni va modul o'zini ahamiyatini yo'qotdi. Ya'ni modul xuddi yo'qdek gap. A kvadrat minus 1 da formulaga qo'yamiz. A minus 1 a plus 1 makhrajdagi a plus 1 bilan qisqarib ketadi. Minus plus 2 9 minus a kvadratni 2 ta formulaga qo'yamiz. 3 minus a 3 plus a makhrajdagi a minus 3 bilan qisqarib ketadi va bitta minus ishora qolib ketadi. Minus ishora. Minus 5 minus a 5 plus a deb yoza olamiz buni ham va makhrajdagi 5 plus a bilan qisqarib ketganda hech qanday ishora o'zgarmaydi. Ya'ni birinchisidan a minus 1 birinchisidan a minus 1 ikkinchisidan minus 2 3 plus a uchinchisidan esa minus 5 minus a ning o'zi qoladi. Ya'ni qavs ochib chiqsak a minus 1 minus 6 minus 2 a minus 5 plus a bo'lar ekan va a lar ayrilib ketadi hammasi. Minus 1 ga minus 6 bu minus 7 minus 5 bilan birgalikda minus 12 ni tashkil etadi. Ya'ni 12 degani C javobda bor ekan. 44-chi misolda qavsni ochib chiqamiz. 9 minus 12 a x kvadrat x plus 4 x kvadrat bo'ladi birinchisi. Minus 4 bilan keyinroq ochib chiqamiz, 4 ko'paytirib x kvadrat minus 6 x plus 9 minus 3 qavs ichida x minus 11 taqsim 3 bo'lar ekan. Demak birinchisi 9 minus 12 x plus 4 x kvadrat minus 4 x kvadrat plus 24 x minus 4 kara 9 36 bo'ladi va qavs ochsa keyingisini ham minus 3 x plus 11 degan ifoda bo'ladi. Endi soddalashtiramiz. 4 x kvadratlar qisqarib ketar ekan sonlari 9 ga 9 dan 9 ga 11 ni qo'shamiz oldin 20 bo'ladi. 20 dan 36 ni ayirsak minus 16 qoladi. Endi minus 12 x ga 24 x bu plus 12 x bo'ladi. Plus 12 dan 3 ni ayirsak minus plus 9 bo'ladi. Ya'ni 9 x. 9 x minus 16. 9 ko'paytirilgan x o'rniga minus 1 taqsim 9 ni qo'ysak minus 16 bo'lsa 9 lar qisqarib ketar ekan va minus 1 minus 16 bu 1 ga minus 17 ni tashkil etadi. Minus 17 degan javob variantda D javobda bor ekan. 45-chi misolda a ning kubinchisining kubinchisi minus 1 deb shuni formulaga qo'yib olsak, ya'ni 1 ning ham kubi bor, hech nima o'zgarmaydi, 1 soni o'zining kubiga teng. A kub minus 1 birinchi qavs, keyingi qavs a ning 6-chisi plus a ning kubinchisi plus 1 bo'ladi. Va demak shu misolda makhrajidagi soniga ham e'tibor qilsak, a ning kubi plus 1 ga e'tibor qilsak, buni o'zi makhrajida ham a ning mana ikkinchi qavs turibdi. Qisqarib ketib a ning kubi minus 1 qoladi. A ni o'rniga minus 2 ni qo'ysak, minus 2 ning kubi minus 1 degani bu minus 8 minus 1 ya'ni minus 9 ga teng ekan. B javobda bor. 46-chi misolda makhraj berib yuboramiz. X y minus 1 taqsim y ning kvadrati x y plus 1 taqsim y ning 3-chi darajasi x y minus 1 taqsim x ning kvadrati x y plus 1 taqsim x ning kubinchi darajasi. Demak bular ko'payganda nima bo'ladi? Kvadratlarini alohida, kublarini alohida kasrga yozib qo'ysak ham bo'lar ekan. X y minus 1 taqsim y ni bo'lamiz x y minus 1 taqsim x ga. Shuning umumiy kvadrati
Kengisi x y plus 1 taksim y'ni x y plus 1 taksim x'ga bo'linganining kubinchisi deb yozib qo'ysak bo'ladi. Endi shu birinchi qavsda ichidagi x y minus 1 taksim y bilan x y minus 1 da ko'paytirsak, teskarisak bu qisqarib ketib x taksim y qoladi. İkincisini ham bo'lsak, bu ham x taksim y qoladi. Chunki mana x y plus 1 taksim mana buni ichiga qarayapmiz. Qaraylar. Y ko'paytirilgan teskarisiga x taksim x y plus 1 bo'lsa, bu ham qisqarib ketib x y qoladi. Ya'ni x taksim y ning kvadrati ko'paytirilgan x taksim y ning 3-chisi. Javob x ning kubi taksim y ning kubi. Ya'ni 5-chisi. Darajalar ko'payganda darajalar qo'shiladi. X taksim y ning 5-chisi bu javobda demak bor, C javobda bor ekan. Keyingisiga o'tamiz. 47-chi misolda maqraj beramiz. 1 ga a plus b dan a ga ham a plus b dan. Shunda birinchisini surat a plus b minus a taqsim a plus b yig'indi bo'ladi, ko'paytirilgan. İkincisi a bilan ko'paysa a kvadrat plus ab minus yana ab taqsim a plus b bo'ladi. Bo'linganini ham ko'paytiruv qilib teskarisiga yozib qo'ysak a plus b ning kvadrati taqsim a ning kvadrati bo'ladi. Demak a lar qisqarib ketar ekan, ab lar ham qisqarib ketar ekan. Birinchisini surati b taqsim a plus b bo'ladi. İkincisiniki a kvadrat taqsim yana a plus b bo'ladi. Uchinchisiniki a plus b ning kvadrati taqsim a kvadrat bo'ladi. A kvadratlar qisqarib ketadi. A plus b lar ham qisqarib ketadi va b ning o'zi qoladi. Demak b degani javobda a javobda bor ekan. 48-chi misolda bo'linmani kasrli qilib yozganimiz ma'qulroq va minusni ta'sir qildirib ketamiz birinchi suratga, ya'ni minus 6y kub minus 4xy kvadrat taqsim minus y kvadrat. İkita minusni qisqartirsak ham bo'lar ekan bu joyda. Minus 3xy kvadrat plus 2x kvadrat y taqsim 1 taqsim 2xy teng. İkita minus o'zini bir-biriga ikkita manfiy sonni bo'lganda musbat son chiqib ketadi va suratdagi sonlarni har bir maqraj uchun alohida yozib qisqartirib qo'ysak ham bo'ladi bunda. Demak, shundan keyin o'rniga sonlarni qo'yishga kirishsak ham bo'lar ekan. Yoki suratdan y kvadratni chiqaramiz. Suratdan y kvadratni chiqarib qo'ysak, 2y kvadratni chiqaraylik. Bo'lmasa 2y kvadratni chiqarsak, 3y minus 2x qoladi. Maqrajda yana y kvadrat bor. Minus suratdan xy lari chiqarib qo'yamiz. Shunchaki 3y plus 2x qoladi. Maqrajda 1 taqsim 2xy ekan. Xy larni qisqartiramiz. Y kvadratlarini ham qisqartiramiz. 2 3y minus 2x minus 1 taksim 2 ni bo'lsak 2 bo'lib ko'payib qoladi. 3y plus 2x bo'ladi. Demak qavs ochsak 6y minus 4x minus 6y minus yana 4x. 6y larni qisqartiramiz. Minus 4 ga minus 4 bu minus 8x bo'ladi. X ya'ni minus 8 x ni o'rniga berilgan qiymatni qo'yamiz. Minus 5 taqsim 16 ni qo'yamiz. 2 ta minus plus bo'lib ketadi va 8 bilan 16 qisqarganda 2 qoladi. 5 taqsim 2 ya'ni 2 butun 10 dan 5. U D javobda bor. 49-chi misolda suratni formulaga qo'ysak m minus n m plus n plus 6 m plus n ni joyini almashtirib ketish mumkin musbat bo'lganligi uchun ham. Maqrajdagi m minus 6 plus n bir marta ayir bir marta qo'shib ketamiz. Hozir ayirdim. Endi ya'ni minus qo'yib minus bilan qavsni ochganimizda m minus 6 plus n bo'ldi. Endi plus bilan qavsni ochsak m plus 6 minus n bo'ladi. Ya'ni m plus 6 minus n. Suratdan m plus n larni yana umumiy chiqarib olsak m minus n plus 6 bo'ladi. Maqrajda m plus n minus 6 keyingisi m minus n plus 6. Demak ikkalasi qisqarib ketganda m plus n ni o'rniga 12 ni qo'yamiz. Suratda 12 bo'ladi, maqrajda 12 minus 6 bo'ladi. Ya'ni
12 ni 6 ga bo'lganda javob 2 chiqadi. 2 degani esa A javobda bor. 50-misolga qaraymiz. Ko'paytmasi 0 dan katta ekan va ikkalasi ham 0 ga teng emasligini bildiradi. X taqsim Y plus Y taqsim X esa 2 ga teng ekan. Bundan bilsak bo'ladi, ikkalasi ham 1 ga tengligidan xususiy holatdan yetsak ham javob tezroq chiqadi. Ya'ni X teng 1, Y teng 1. Şunu o'rniga qo'ysak ham, demak x y minus 4 x kvadrat taqsim 5 x y minus 2 y kvadrat hammasini o'rniga 1 qo'yib olsak 1 minus 4 5 minus 2 ya'ni minus 3 taqsim 3 va misol javobi minus 1. A javobdagi son chiqadi. Demak oddiy usul bilan ketish mumkin çünkü davlat test markazining testlarini ham biz qiyin yo'l bilan soddalashtirib yoki isbotlab topishimiz shart emas. Qanday qilib bo'lsa o'sha to'g'ri javobga tezroq, yaqinroq borganimiz ma'qulroq. 51-misolda 3 plus 2x ning kvadrati ko'paytirilgan y 3 plus 2y ning kvadrati ko'paytirilgan x ifodaning qiymatini toping deyilgan ekan. Demak bunu qanday ifodaning qiymatini osonroq topsak bo'ladi. Qavsni ochib chiqamiz. 9 plus 12x plus 4x kvadrat ko'paytirilgan y plus 9 plus 12 y plus 4 y kvadrat ko'paytirilgan x. Qavsni ochib chiqadigan bo'lsak yana 9 y plus 12 x y plus 4 x kvadrat y qo'shilgan 9 x plus 12 x y plus 4 x y kvadrat. 9 larda qavs oldiga chiqaramiz. X plus y qoladi. Keyin 12 x y ga yana 12 x y qo'shilganda 24 x y qo'shilgan. Bulardan ham umumiy ko'paytuvchini qavs oldiga chiqaramiz. Ya'ni 4 x y ni qavs oldiga chiqaramiz. Shunda x plus y qoladi. Berilgan qiymatlarni o'rniga qo'yamiz. 9 x plus y yig'indining qiymati minus 5 ga teng deb berilgan. 9 ko'paytirilgan minus 5 qo'shilgan 24 ko'paytirilgan ko'paytmaning qiymati 5 deb berilgan plus 4 ko'paytmaning qiymati 5 ga yig'indining qiymati esa minus 5 ga teng deb berilgan. Qolganini o'zlaringizga qoldirdim. Keyingisiga o'tamiz. 52-siga soddalashtirib olamiz. Oldin qavslarni ochib 4x kvadrat minus 12x plus 9 minus 4 2 minus x ning kvadrati 4 minus 4x plus x kvadrat. Qavs ochganimizda minus 3x plus 4 bo'lar ekan teng 4x kvadrat minus 12x plus 9 minus 16 plus 16x minus 4x kvadrat davomida minus 3x plus 4 bor. Endi 4x kvadratlar qisqarib ketar ekan minus 12x ga 16x bu 4x bo'ladi. 4 dan 3 ni ayirganda 1x qoladi. 9 dan 16 ni ayirganda minus 7, minus 7 ga plus 4 bu minus 3 ni berar ekan. Demak x ning o'rniga berilgan qiymatni qo'yamiz. 2 taqsim 3 dan 3 ni ayirganda 3 tadan maxraj beramiz. 2 minus 9 taqsim 3 ya'ni minus 7 taqsim 3. 7 ni 3 ga bo'lsa 2 butun 3 dan 1. 2 butun 3 dan 1 degani C javobda bor. 53-chi misolda qavs ochib soddalashtiramiz. X y kvadrat plus 2 x kvadrat plus 2 x y plus 3 kara 2 6 x plus 9 teng 0. Endi buni to'la kvadratga ajratib qo'ysak y kvadrat plus 2 x y plus x kvadrat yozaman. 2 x kvadratni va yana bitta x kvadratni yozib qo'yaman. Chunki x kvadratga x kvadratni qo'shilganda yuqoridagi 2 x kvadrat hosil bo'lishi kerak. 6 x plus 9 teng 0. Endi e'tibor bersak birinchisi va ikkinchisilari ifodalar kvadrat yani to'la kvadratga ajralib qoldi. Birinchisi y plus x ning kvadrati, ikkinchisi x plus 3 ning kvadrati. Qachonki kvadratlar yig'indisi 0 ga teng deyilsa, har birining o'zi 0 ga teng bo'lishi kerak. Chunki kvadratning qiymati manfiy son bo'lib keta olmaydi. Birinchi qavs musbat bo'lganda, ikkinchisi 0 bo'lsa ham, hattoki bajarilmay qoladi. Ya'ni faqat 0 ning kvadratiga 0 ning kvadratini qo'shsakgina 0 bo'ladi. Bundan kelib chiqadiki,
Har bir qavsni aloqda teng 0 deb ishlaymiz. X teng minus 3, y teng minus x desek, y teng plus 3 bo'ladi. Endi misolda nimani topish kerak? X kvadrat plus y kvadrat taqsim 6 ning qiymatini topish kerak. X degani minus 3, uning kvadrati plus y degani 3, uning kvadrati taqsim 6. 3 minus 3 ning kvadrati 9, 3 ning kvadrati ham 9 taqsim 6. 9 ga 9 ni qo'shsak 18, 6 ga bo'lsak 3 degan javob B javobda bor. Demak, bu mavzu ham tugadi. Fikr va mulohazalaringiz bo'lsa, shaxsan o'zimga yo Telegram orqali yo qo'ng'iroq qilish orqali aytib qo'ysanglar bo'ladi. Xayr, salomat bo'ling.